Assalomu alaykum, futbol qissasi mantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Manchester City Kane'ni sotib ololmasa boshqa goldorga taklif tayyorlaydi. Manchester City Tottenham forvardi Harry Kane'ni sotib ololmasa o'z e'tiborini Bavariya goldori Robert Lewandowski'ga qaratmoqchi. Daily Mail xabari ko'ra London klubi Kane'ni o'z safiga qo'shib olish uchun hamma narsaga tayyor. Klub yaxshi taklif tushgan taqdirda ham o'z tardorini qo'yib bormoqchi emas. Shu bois Manchester City klubi Bavariya hujumchisi Robert Lewandowski'ga e'tibor qaratmoqchi. Shaharliklar Myunxen klubiga 32 yoshli forvard uchun taklif tayyorlamoqda. Pep Guardiola ham sobiq shogirdi jamoa hujum chizig'ini kuchaytirishga ishonmoqda. Avvorak Bavariya 2023-yilga qadar shartnomaga ega 32 yoshli hujumchisini bu yil qo'yib bormasligi haqida xabar qilingandi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Giro Milan bilan kelishuvga erishdi. Chelsea hujumchisi Olivier Giro faoliyatini Italiyada davom ettiradigan bo'ldi. Insider Fabrice Romanoning o'zicha fransiyalik hujumchi Milan klubi rahbariyati bilan kelishuvga erishgan. Giro va klub o'rtasida 2023-yilning iyun oyiga qadar belgilangan shartnoma imzolanadi. Olivier 16-iyul kuni tibbiy ko'rikdan o'tkazib, shartnomaga imzo chekib, rasman Milan o'yinchisi sifatida tanishtiriladi. Avvalroq Giro uchun Chelsea 1 million euro transfer puli va yana bonus sifatida shuncha mablag'ni qo'lga kiritish mumkinligi haqida xabar berilgan edi. Saul uni Atletico'dan haydab chiqarayotganini aytmoqda. Neges Barsani silkitmoqchi emasmi? Madridning Atletico klubi yarim himoyachi Saul Neges poytaxtning Ispaniya klubidan haydalganini e'lon qildi. Neges bu haqda Atletico mashg'ulotidan so'ng muxlisiga aytib berdi. Shuni e'tiborga olingki, Saul alohida mashg'ulot o'tkazgan deb xabar beradi Canadiens Ser. Ispaniya matbuoti xabariga ko'ra, Atletico Antoine Griezmannni qaytarishni istaydi va Barcelona bilan o'yinchilarni almashtirmoqchi. Diego Simeone'ning Saulga nisbatan pozitsiyasi hozircha noma'lum. O'tgan mavsumda Neges Atletico'ga La Liga'da g'olib chiqishga yordam berdi. Chelsea forvardiga Arsenal qiziqish bildirmoqda. Temi Abraham bu yozda klubini o'zgartirishi mumkin. Angliya matbuotining yozishicha Chelsea hujumchisi Temi Abraham Arsenaldan taklif olgan. Moviy forvardni sotish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solmoqda. Hujumchi Thomas Tuchelga to'g'ri kelmaydi. Arsenal 23 yoshli hujumchini sotib olishga tayyor. Abraham Frank Lampard davrida muntazam o'yin amaliyotiga ega edi. Thomas Tuchel kelgandan so'ng u nihoyat zaxiraga joylashdi va hattoki o'yinlar uchun qaytomiga ham kiritilmadi. Braithwaite Barselonada qolishni istamoqda. Daniyaliklar ko'k granatdan ketmoqchi emaslar. Barcelona hujumchisi Martin Braithwaite ushbu transfer onasida o'z klubini o'zgartirmoqchi emas. Mundo Deportivo xabari ko'ra, daniyalik hujumchi ko'kkaronliklar safida o'ynashni davom ettirmoqchi. Martin Braithwaite Barcelona sotishni va ish haqqini qisqartirishni istagan futbolchilardan biri. Joriy mavsumda daniyalik qirg'ichda o'yin o'tkazib, unda 7 gol va 4 golli uzatmani amalga oshirgan. Eslatib o'tamiz, Braithwaitega APLning 2 klubi qiziqish bildirmoqda. Allegri Ronaldo bilan hamkorlik qilishga tayyor. Massimiliano faqat Cristiano qolsa, xursand bo'ladi. Turinning Juventus klubi bosh murabbiyi Massimiliano Allegri Cristiano Ronaldo bilan hamkorlik qilishga tayyor. Bu haqda Italiya matbuoti yozmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, Allegri bu borada hech qanday xurofotga ega emas va agar portugaliyalik yana bir mavsum qolsa, u chin dildan xursand bo'ladi. Avvalo xorijiy ommaviy axborot vositalari Ronaldoni ushbu yozda klubini o'zgartirish mumkinligini yozishgandi. Shuningdek, portugaliyalikning Allegri bilan munosabatlari yaxshi emasligi aytilgandi. Pavel Nedvedning so'zlariga ko'ra, Ronaldo atrofidagilardan hech kim forward Juve bilan xayrlashmoqchi ekanligini aytmagan. Erling Dortmundda 2022-yilgacha qoladi. Dortmundning Borussiyasi yozda Erling Holland bilan xayrlashmaydi.
Bumble Bees rahbariyati allaqachon murabbiylar shtabini Norvegiyalik keyingi mavsumda Borussiya da o'ynashiga ishontirgan. Bu haqda Germaniya matbuoti xabar bermoqda. Xabaringiz bor, Erlingga Yevropaning bir qator top klublari da'vogarlik qilmoqda. Ulardan biri Angliyaning Manchester City klubi. Transfer Market forwardning qiymatini 130 million euroga baholamoqda. Ular gollandiyalikning katta kelajagini bashorat qilishmoqda, ammo hozircha Dortmund uni qo'yib yubormayapti. Napoli klubi Alini Evertonga qo'yib yubormadi. Triffilar eng yaxshi himoyachi bilan shartnoma imzolamoqchi edi. Napoli markaziy himoyachi Kalide Kulubalini Angliyaning Everton klubiga sotishdan bosh tortdi. Bu haqda Italiya matbuoti xabar bermoqda. Tofi Kulubali uchun 35 million euro miqdorida tovon puli taklif qildi. Napoli esa o'z navbatida ko'proq narsani talab qildi. Yevropa valyutasida 60 million. O'tgan mavsumda Kulubali Asirda 26 uchrashuvda golsiz o'tkazdi. Varan Realga yakuniy so'zini aytdi. Real himoyasi Rafael Varan jamoani tark etishga qaror qildi deya xabar tarqatdi The Athletic. Manbaga ko'ra fransiyalik futbolchi qirollik klubi bilan shartnomani uzaytirmaslikka qaror qildi. Shu bois Real keyingi yil uni bepul qo'yib yubormaslik uchun mazkur yozda sotib yuborishi mumkin. Varanga Manchester United klubi da'vogarlik qilmoqda. Mankunaliklar futbolchi uchun 45 million euro taklif qilishayotgan bo'lsa, Real 60 million euro so'ramoqda. Ammo madridliklar Varanning qat'iy qaroridan so'ng narxni tushirishga majbur bo'lishadi. Varan EMI bilan shaxsiy shartnoma borasida kelishuvga erishdi. United unga 12 million euro yillik maosh taklif qilgan bo'lsa, Real yangi shartnoma orqali 7 million euro berishni ma'lum qildi. Linkardga Madrid klubidan ham taklif bor. Aynidan West Hamda faoliyat olib borayotgan Jesse Linkard faoliyatini Ispaniyada davom ettirishi mumkin. Linkardni sotib olishga Atletico qiziqmoqda, bu haqda 90 ming o'z manbalarga asoslanib xabar bermoqda. Mankunaliklar futbolchi bilan xayrlashishga tayyor va shu o'rinda Jessining o'zi ham Angliyadan tashqarida faoliyatini davom ettirish fikriga qarshi emas. Manchester United futbolchining sotilishidan kamida 25 million funt sterling ishlab olmoqchi. Linkard o'tgan mavsumda West Ham safida ijarada o'ynadi. Ammo bolg'achilarning 28 yoshli yarim himoyachini sotib olish imkoniyati kamroq. Italiyaning Napoli klubi Real yarim himoyachisi Isco haqida yozgan tweetni joylashtirdi va keyin esa o'chirib tashladi. Italiyaning Napoli klubi Real yarim himoyachisi Isco haqida yozgan tweetni joylashtirdi va keyin esa o'chirib tashladi. Omadsiz mavsumdan so'ng playmaker Realni tark etishga va boshqa jamoaga qo'shilishga tayyor. Del Mirror nashrining yozishicha Napoli Twitter'dagi postini tezda o'chirib yuborishdan oldin Isco Google deb yozilgan tweetni joylashtirgan. Xuddi shu manbaning ta'kidlashicha Arsenal ham Tottenham ham Isco transferini jiddiy kuzatmoqda. Agar Real 28 yoshli yarim himoyachini sotmoqchi bo'lsa, ko'plab jamoalar talabgor bo'lishi mumkin. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa like bosib unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.